Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana bugungi ekranimiz ham tamom bo'ldi. Bu yerda bir o'lmadik. Bu yerda odam ko'payib ketgani sababli shopping stansiyasiga ketishga majbur bo'ldik. Chona borib tarqatib keldik. 5 minut ichida tamom bo'lib qoldi. Soat 11 ham yetmadi o'xshaydi. Soat 10:55 da boshlab berdik ertalab. Majbur bo'ldik. Mana shunda odam dim ko'p keldi. Shunga hisoblanib tamom bo'lib qoldi. Qo'ldan kelgancha endi videoni qo'yib beraman, lekin без звук qolibdi. Закон ni ko'raverasizlar. Qo'ldan kelgancha shu bosaman bor. Ketdi. Bodringimiz ham tayyor, зелень imiz ham tayyor, ananasimiz ham tayyor. Xudo xohlasa, soat 11 da boshlaymiz. Do'stlar, yana soat hali 10 oldi. Xalq kelib turibdi yana. Hammaga rahmat. Butun yana sizni ko'rib keldik Instagramdan da. Assalomu alaykum. Hamma kelib turibdi yana. 40 ming so'm, 40 ming so'm. Xudoga shukur. Hammaga rahmat yana. Ko'rib keldingiz, o'sha qarab internetda ko'rdingiz. Ava, internetda ko'rdik. Ananas, ananas, bodring, pastda ekansizlar. Ruxsatsizsiz. Ava. Bolalarim ananas olib kelaman. Akasi nerdan ko'rib keldingiz? Şuradan getirdim, getirsem durdum. Internetdan ko'rmadingiz. İnternet, ha, internetten nasıl gördüm. Yaxshi. Sizlar nerdan ko'rdingiz, aka? Instagramdan ko'rdik. Instagramdan ko'rdingiz. Qaysi kanaldan? Okeydan. Bizanikidan ko'rdingiz, to'g'rimi? Hammaga rahmat. O'sha akam yana qo'yib beradi. Hammasini sotib olaman, oqibati bir ostonaga kerak bo'lsa yotib qolaman. Ey, narxi qancha, mehrni ayting, ayting, hammasini sotib olaman, oqibati bor ostonaga kerak bo'lsa yotib olaman. Qayda mehr bozori, ayting, olib beray mehr sizlarga, kerak bo'lsa yurib uyma uy ulashaman bag'rim o'zlarga. Narxi qancha, mehrni ayting, ayting, o'zim olay yetsa imkonim, yetsa molim, yetmasa jonim. Narxi qancha, mehrni ayting. Ey, mehringizdan mayli bir hovuch bering yetim go'daklar uchun, ko'zlarida o'kinch va ilinj, mehrga zor yuraklar uchun. Mehr izlab dunyoni kezdim, olishimga bormi qarshilar? O'zimga ham kerakdir biroq, ilinaman sizga yaxshilar. Mehr bormi, eski bo'lsa ham, yo'q degan so'z yomon nechog'liq. Bu o'tkinchi dunyoda mehr nafas bo'lsa cho'ntakka bog'liq. Bilolmadim mehrni narxin, mehr sotilmas ekan pulga, go'yoki biz savdogarlardek mehr izlab chiqqanmiz yo'lga. Narxi qancha, mehrni ayting, ayting, o'zim olay bo'lsa imkonim, yetsa molim, yetmasa jonim. Narxi qancha, mehrni ayting, narxi qancha, mehrni ayting, ayting, o'zim olay yetsa imkonim, yetsa molim, yetmasa jonim. Narxi qancha, mehrni ayting.